yurtim menga zar kerakmas zarlaringdan kipriklarim o'psalar bas gardlaringdan men bir nasim bo'lib keldim men bir nasim aytib o'tsam deyman ko'hna dardlaringdan almashdilar seni nomurutbalarga munglig bo'lib qolding botib shubhalarga hilollaring qaytar yana qubbalarga moziylarga so'ylab so'ylab zorlaringdan xorazm qadim tamaddun beshiklaridan biri bepayon sahro qo'ynidagi ulug'vor va qadim bu diyor minglab buyuklar beshigini tebratgan u taraqqiyot chorrahasidagi ko'hna bashariyat shohbekati u shukuhli moziyning tirik guvohi bundan ming yil avval ham xorazm ma'mun akademiyasi bo'lgan ming yillar oldin raqamlar va hisob ilmiga jugrofiy bilimlarga beqiyos hissa qo'shgan qomusiy olim muhammad ibn muso al xorazmiyni eslaylik ilmni qadrlang ilmga intiling bir soniya vaqtingiz ham bekor o'tmasin ilm o'tda yonmaydigan suvda cho'kmaydigan hech kim sizdan tortib ololmaydigan boylik ekanligini aslo unutmang shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidenti jonajon xorazm yurti buyuk tarixga sivilizatsiyasiga madaniyatga ega bo'lgan yurt biz xorazmni ertangi kunini qanday tasavvur qilamiz an manguberdining shunday qudratini namoyish qilayotgan xorazmni tashabbusi maktabni yangi qiyofasini qilmasak maktab o'zgarmaydi mana hozir hammamiz nevaralarimiz bizdan o'n karra aqlli edi xorazmliklar yigirma karra o'tgan asrda yaxshi niyatlar bilan tamal toshi qo'yilgan tashkil topganiga roppa rosa qirq besh yil to'lgan bu maktab o'zining shonli o'tmishiga ega shonli so'ziga urg'u berilishi sababiga esa hozir keltiriladigan raqamlarni ko'rib siz aziz tomoshabin ham amin bo'lishingiz muqarrar salkam yarim asrlik davr mobaynida ushbu maktabni tamomlagan bir yuz besh bitiruvchi bugun fan doktori va fan nomzodi ilmiy darajalariga erishgan uning o'ttiz to'rtta o'quvchisi xalqaro darajada ellik bir nafari esa respublika fan olimpiadalarida g'olib va sovrindorlari bo'lgan umuman barcha yillar davomida maktabni tamomlagan uch ming yetti yuz o'n to'qqiz nafar o'quvchidan uch ming o'n to'rt nafari aniqrog'i bitiruvchilarning sakson bir foizi oliy o'quv yurtlarida tahsil olgan boshqacha aytganda bu maktab ham zamonamizning baytul hikmasi desak ko'p ham yanglishmasak kerak axir qirq yilda yurtga yuzta olim bergan maktab bu aslida maktabning shunday baland rutbaga har tomonlama yuksak maqomga erishuvda juda ko'p insonlarning mehnati beqiyos zahmati va peshona teri singani tabiiy ana shunday fidoyi ustozlar sirasiga ta'lim dargohiga uzoq yillar rahbarlik qilgan marhum ro'zimboy olloberganovni kiritish mumkin o'ttiz sakkiz yoshida o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi faxriy unvoniga sazovor bo'lgan betakror murabbiyning tajribasi bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yildayoq respublika bo'ylab ommalashtirilgan edi bir ming to'qqiz yuz sakson bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yillar oralig'ida aynan ro'zimboy muallim tayyorlagan yigirmadan ortiq shogirdlar sobiq ittifoq miqyosida matematika fani bo'yicha olimpiadalarda yurtimiz sha'nini munosib himoya qilib faxrli o'rinlarini egallashgan maktab erishgan bu kabi yutuqlardan voqif bo'lib kuzatib borgan atoqli akademik sadi sirojiddinovning tashabbusi va tavsiyasiga asosan bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilda ushbu ta'lim maskani yosh matematiklar va fiziklar maktab internatiga aylantiriladi ro'zimboy <laughs> akam ollaberganovni shunday ajoyib xislatlaridan biri maktab programmasida bo'lmagan teoremasi cheva teoremalariga va bo'linish belgilariga katta e'tibor berardi agar biror ta misol masala yechimi javobi chiqmasa u uyiga ketishni xayoliga ham keltirmasdi kechki soat 10 mi, 11 mi baribir o'tirib shu misolni oxirigacha ishlardi ro'zimboy akamni xursand qilaman deb kunlarni birida soat ertalab 7 da ishga kelsam 7 da maktabda kitob mutolaa qilib o'tirgan ekan salomalik qilib ro'zimbey aka erta kelibmisiz desa kecha misolni javobi chiqmagandi shuning uchun ertalab yechib bir bollarni xursand qilay deb o'tiribman dedi ikki ming sakkizinchi yil ro'zimbay akam og'ir betob xassaga suyanib yuradi viloyat olimpiadasiga ham shu hassaga suyanib ikki ming sakkizinchi yilda borib viloyat olimpiadasida o'quvchilarimizni qatnashganini ko'rdi mana futbol millionlar o'yini deydi bizda de matematika shunaga o'xshagan ustozimiz har bitta yechilgan masalaga shu xursandchilik bilan qaladi sababi u odamga masalan yangilik bo'lmasligi mumkin yechilgan u oldin ham yechgan mandan oldin yechgan keyingil ham yechadi lekin u odam uchun har bitta o'sha o'quvchini masalani yechganidan keyingi bu xursandchiligi odamga yana qaytadan intilish bag'ishlaydi agar ro'zimboy muallim maktabda matematika fani bo'yicha namunali ta'lim tizimini yo'lga qo'ygan bo'lsa uning yaqin safdoshi fizika bo'yicha xuddi shunday muvaffaqiyatlarga erishgan yana bir fidoyiy ustoz qo'ziboy otaboyev nomini ham alohida tilga olmoq lozim bo'ladi 1984 yildan to 2005 ming yilga qadar maktab o'quvchilariga fizikadek murakkab fandan ta'lim berish zahmatini totgan bu insonning ham shogirdlari qalbiga bir umrga muhrlangan ezgu amallari kam emas aynan qo'ziboy muallim tayyorlagan o'quvchilarning 20 nafari respublika va sobiq ittifoq miqyosida fizika bo'yicha fan olimpiadalarida sovrinli o'rinlarni egallashgan qo'ziboy otaboyev bugun keksalik gashtini surib hamon shogirdlarga o'z tajribalarini o'rgatib kelish bilan birga shu yerda mehnati singan ustoz muallim sifatida maktabda kechayotgan olam shumul o'zgarishlardan faxr tuyg'usini his etib umr guzaronlik qilayotir biz qalbimizda bir yagona birgina narsa maktab haqiqiy tom ma'nodagi muqaddas joy buni na machid bilan na boshqa bir ilmiy dargohlar bilan hech bir narsa bilan almashtirib bo'lmasligini his qilib ishladik shu davrlarda matematikasini ollaberganov ro'zimboy do'stim rahmatlik fizikasini man o'zim juda mukammal o'qitganligimiz bois deyarli yuz foiz o'quvchilarimizni hammasi oliy o'quv yurtlariga kirar edilar prezidentimiz xorazmga kelganda nazarlari maktabimizga tushdi ve sabık Al-Harizmi Mektep kayırdı. Babalarını izlerinden bana diyen harizmlik yaşlar kayırdı. Mektep kayırdı diyen de, de Mektepin şu devirde en çok ağırlaşık kalan idi. Çünkü berber bir eskirgen, eski mektep, köne mektep idi. prezidentimiz şu mektepini kayta tikleş. Doğrusu da fikrini ilgeri sürdü. Akıbette respublikamizda eng yagona bo'lgan ajoyib bir maskan maktabni tashkil etdilar buning uchun biz qariyalar shu maktabimizni shundan qaytadan tiklanib obod bo'lganligi uchun prezidentimizdan juda mamnunmiz chunki maktab eng bir oliy maskan bu butun xalqni balasiga ilm beradigan aql xush beradigan maskan ana shunday fidoyi ustozlar ta'lim bergan maktabdan bugungi kunda ikki nafar senator o'nlab deputatlar vazir prezident maslahatchisi o'rinbosari respublika bank moliya muassasalari rahbarlari o'n to'rtta hokim va o'rinbosarlari yuzdan ortiq viloyat va tuman tashkilotlari huquqni muhofaza qilish organlari yetakchilari minglab tadbirkoru boshqa xizmatchilar yetishib chiqqan bu yerda ta'lim soha ayniqsa matematika sohasida fizika sohada kuchli ustozlarimiz bo'lgan ularni bilimi hozirgacha qilgan darslari bergan hozirgacha memiza mihillangan hurmatli prezidentimizni ta'lim sohada olib borlayotgan siyosatini ko'rib mana shu oddiygina maktab kelajakda o'zbekistonnig eng buyuk davlat bo'lishi dab qo'yadigan birinchi qadamlardan biri deb hisoblayman man bemalol buyuk o'qituvchilarni o'quvchisiman bu, bu, deb hisoblayman chunki ular bizga nafaqat o'sha o'zini bilgan bilimini o'zlari tarbiyasi ma'naviy tarbiyalari orqali biz o'quvchilarni bilimli bo'lib yetishishimizda juda katta o'zini hissalarini qo'shishgan ushbu maktab agar muvaffaqiyat qozongan bo'lsa demak bu tajribani respublikamizni boshqa viloyatlaridagi tumanlarida tashkil qilinadigan bo'lsa albatta bu vatanimiz taraqqiyoti uchun judayam katta qadam bo'lgan deb hisoblayman ko'ryapsizki bitta maktab ham insonlar va jamiyat hayotida shunchalar katta o'rin tutishi mumkin ekan o'zingiz o'ylab ko'ring buning uchun ilm dargohidagi ta'lim va tarbiya nechog'li yaxshi yo'lga qo'yilgan u, undagi muallimlar qanchalar fidoyi bo'lmog'i kerak buulug' maskan kongllarga ziyod qildi atano aridan sham sher yasab yovlarga sochdi beqata jabini qildi jalor men alibdek yashab o'tgan yor farzandiman men shu zufra vorisiman men shu el farzandiman yana maktabga qaytamiz xonasi kelgani uchun bir gapni ochiq aytish lozim tashkil etilganiga deyarli yarim asr bo'lgan esada u o'zining zalvoru shon shuhratiga monand to'liq umri davomida tuzuk quruq tamirni ko'rmadi majoziy ma'noda ruhi mudom baland bo'la turib jisman yangilanmadi aynan shu jihati ko'ngillarga biroz xijillik solib turar infratuzilma moddiy texnik baza ham avval qanday bo'lsa shundoqligicha qolib ketgandi shunday bo'lsada ta'lim sifatiga e'tibor o'qituvchilar fidoyiyligi yoshlarning ilmga bo'lgan ishtiyoqi aslo susaygani yo'q buni maktab o'quvchilari va bitiruvchilari erishgan boya tinglaganingiz yutuqlari ularning muvaffaqiyatlaridan ham bilib olish qiyin emas taqdir taqozosi bilan yangilanishning vaqti soati aynan bugungi dorilomon davrga to'g'ri kelgan ekan aniqrog'i prezidentning bundan bir yil muqaddam xorazmga qilgan tashrifi chog'ida shovotdagi sobiq birinchi sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab internati negizida al xorazmiy nomidagi xalqaro fizika va matematika maktab internatini tashkil etish tashabbusi ilgari surildi shu asnoda 2020 yil 19 martda hukumatning maxsus qarori qabul qilinib ishlar yuqori sur'at bilan boshlab yuborildi qarorda maktabni barcha talablarga mos zamonaviy ta'lim dargohiga aylantirish bilan birga tahsil oladigan o'quvchilarni mustaqil fikrli tashabbuskor kreativ va tabiiyki xalqaro maydonda o'zini dadil namoyon eta oladigan yoshlar sifatida tarbiyalash ustuvor maqsad qilib qo'yilgan edi bu maktabni qurilish jarayonidan o'zim tashrif buyurdim ko'rdim qurilish jarayonlarini shunda ko'nglimdan bir narsa kechdida qani endi bir shu alloh taolo shunday bir karomat ko'rsatsaki men yana shu yettinchi sinf o'quvchisi bo'lib qolsamda baribir shu maktabni tanlab o'qisam degan bir o'zimdan bir ichki kechinma o'tdi bu yerda faqat o'qish kerak faqat o'qish kerak kechayu kunduz o'qish kerak hozirgi sharoitda mana maktabni ko'rdim ko'rib hayron qoldim endi hozir o'quvchilar shu yerda o'qisa ta'lim tarbiya olsa ota onalarni boshi osmonga yetsa kerak bu sharoit ham yerda bor endi shu balalar bu yerda o'qisa yarashadi hozir shogirdlarim ishlaydi bu yerda shogirdlarimdan ko'nglim to'q to'g'risi bugun yurtda davlat rahbarining tashabbusi ila juda ko'p qurilish va bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda lekin bu maktabniki bo'lakcha kechdi alohida mehr berildi degan de gap borku shunday bo'ldi erishilgan marralarga boqsang shu yurtning shukuhiyu shavkatiga imkoniga qarasang arziydi arziydiamdi zamonaviy usulda bunyod etilgan endilikda urf bo'lgan zabonda aytganda smart ya'ni aqlli inshoot atalmish bu maskan barcha qulayliklarni o'zida mujassam etgan maktab hovlisi innovatsion o'quv jarayonini tashkil etish uchun zarur infratuzilmaga ega maydoni o'ttiz ikki ming kvadrat metr bo'lgan zamonaviy kampus hududida yettita blokdan iborat inshootlar chunonchi o'quv binosi ma'muriyat oshxona yotoqxonalar chetdan kelib dars beradigan o'qituvchilar uchun mehmonxona sport zallari hamda dam olish maskanlari mavjud asosiy bino oldida esa tabiiyki al xorazmiy haykali o'rnatilgan o'quv binosi ikki qavatdan iborat bo'lib har bir fan uchun alohida metodik va laboratoriya xonalari bor sinfxonalar texnika maxsus dizayn va axborot kommunikatsiyalari bilan mukammal jihozlangan shuningdek binoda o'quv mashg'ulot zali ma'naviyat xonasi kutubxona xorijiy tillar hamda psixolog uchun alohida kabinetlar mavjud biza istagan yotoqxonalar sinfxonalari hamma jihozlar yevropa standartlariga mos ravishda işte, qurilgan elektron doskalar yangi modeldagi kompyuterlar hamma sharoitlar bor <laughs> xursandchiliklarim cheksiz to'g'risi faqatgina bizdan o'qish va tartib intizom talab qilinadi sinfdoshlarim hammasi inoq ahil bir <laughs> birimizga mehribonmiz bir birimizni doim qo'llab quvvatlaymiz o'qing o'rganing ilmdan zavq olib yashang o'quvchilar shu shior ostida ayni maslak bilan yashashadi ha aynan yashashadi uy vazifasini bajargan kim qo'shimcha to'garak yoki sport mashg'ulotlari bilan shug'ullangan kim biroq aksariyat yosh yalang bo'sh vaqtini kutubxonada o'tkazadi axborot resurs markazida ham elektron ham bosma tipdagi ilmiy va badiiy risolalar mo'l kutubxona fondida jami o'n uch mingdan ziyod kitob bo'lib asosiy qismi aniqrog'i o'n bir mingtasi darslik va o'quv metodik qo'llanmalar qolgani turli adabiyotlar kitob bu inson uchun umrlik muallim kutubxonalarimiz bugungi kunda ko'plab o'zbek adabiyoti jahon adabiyoti namunalari bilan boyitildi kutubxonamizda bevosita o'quvchi ham o'qituvchi ham virtual olam bilan bog'liq holda badiiy adabiyot sir sinoatlaridan boxabar bo'lish mumkin maktab o'quv binosining asosiy foyesida joylashgan tibbiyot xonalari barcha zarur tibbiy buyumlar asbob uskunayu mebellar bilan jihozlangan darvoqe o'quvchilarning barchasi maktab hovlisidagi yotoqxonada turishadi faqatgina haftaning dam olish kunlari uylariga borishga ruxsat beriladi ular uchun uch yuz oltmish o'ringa mo'ljallangan o'g'il bolalar va qizlarga ikkita alohida binoda turar joy korpuslari qurilgan bundan tashqari o'qituvchilar uchun ham zamonaviy rusumdagi yigirma o'rinli mehmonxona xizmat ko'rsatadi hamma bu yerda o'qishni o'quvchisi degan nomni olishni o'ziga sharaf deb biladi avvallari o'qish ajoyib edi lekin bu darajada katta sharoitlar mavjud emas edi xususan bunaqa tarzda inventarlar bunaqa tarzda yevropa stilda jihozlanish yangi o'quvchi ustozlar yo'q edi qolaversa hozir tizim ham tartib ham baribir o'zgargan avvalgiga qaraganda lekin avvalgi ustozlar tanish sinfdoshlar nimagadir harakat qilib yopishdim o'sha narsa nomer odin bo'lishim kerak boshqa ikkinchi uchinchi degan narsa emas hayotda masalan diplomatiya sohasi o'zimni oldimga maqsad qilib oldim yoki it sohasi bo'yicha mana shu ikki soha bo'yicha kerak bo'lgan fanlardan hozir chuqur o'rganyapman xususan ingliz tili va matematika fanlaridan harakat qilyapmiz yaxshi natijalarga erishishga maktabda milliy o'quv dasturlari va standartlari bilan bir qatorda xorijiy mamlakatlarning o'quv tutumi tadbiq etilishi mumkin o'z ustida qattiq ishlaydigan va aniq natijaga erishgan o'quvchilarga imtiyozlar beriladi maktabda fizika matematika va chet tili fanlarini chuqurlashtirib o'qitish bilan birga til va adabiyot geografiya tarix informatika axborot va texnologiyalari hamda boshqa fanlardan ta'lim beriladi mani qizim normetova shahzoda yettinchi a sinfiga birinchi yuqori ball bilan bu dargohga qabul qilindi men bundan juda judayam xursandman mana shunday ajoyib sharoitla o'quv maskanda farzandimni tahsil olayotganidan juda yam xursandman ota onalar nomidan mana shunday sharoitlar yaratib berayotgan davlatimiz rahbariga minnatdor mtdorchilik bildiraman farzandim kelajakda mana shu dargohga xos ajoyib bilimli komil inson bo'lib yetishishiga ishonaman darvoqe milliy va xalqaro maydonda o'z imijini oshirishni maqsad qilgan mazkur dargoh o'zining maxsus ramzlari xususan madhiyasi bayrog'i va timsoli shuningdek yagona maktab formasiga ham ega ta'lim dargohida faqatgina xorazmlik yoshlar emas boshqa viloyatlardan hatto qo'shni mamlakatlardan ham o'quvchilar kelib o'qishadi misol uchun shu vaqtga qadar tahsil olganlarning o'n olti nafari turkmaniston fuqarolari shuningdek bu yerda poytaxtdan qoraqalpog'iston respublikasi qashqadaryo samarqand va farg'ona viloyatlaridan ham ilm izlab kelgan yoshlar talaygina respublikamizning ko'p viloyatlaridan o'quvchilar keladi ota onalar chunki bizlarga ishonadi ular ertaga shu o'g'lim men kutganday kütkəndə, men kutgandan ham ziyod natija ko'rsata oladi o'zi xohlagan sohaga kirib hech bir qiyinchiliksiz shu sohada o'zini egasi sohani tajribali egasi bo'lib faoliyat ko'rsatadi deb shu ishonib ota onalar olib keladi ota ona ishonchi biz uchun juda katta bu berilayotgan mas'uliyat bu yerga kelgan o'quvchilar o'ta iqtidorli o'quvchilar ular faqat ma'lum bir top bilan chegaralib qoladigan o'quvchilar emas ular o'rganmoqchi sakkizinchi sinf o'quvchisi o'n o'n birinchi sinf misolini ham ishlay oladi u u bizlarni bir joyda tinch o'tirtirmaydi ana endi maktab jamoasi haqida ta'lim muassasasida azaldan bir qadriyat yaqqol sezilib turadi o'zaro hurmat ishonch ochiqlik va mas'uliyat maktabning rahbaridan tortib boshqa xodimlariga qadar shaffoflik qonuniylik tenglik xolislik hamda bahamjihatlik prinsiplari asosida ishga qabul qilinadi shuningdek o'qituvchilar xalqaro mutaxassislarni tayyorlash standartlari bo'yicha ham qayta o'qitiladi hozir maktabda jami bir yuz besh nafar xodim faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa ularning o'ttiz to'rt nafari yuqori malakali pedagog muallimlardir ma'rifat maskanida bitta o'zbekiston xalq o'qituvchisi olti nafar boshqa davlat mukofotlari bilan taqdirlangan ustoz murabbiylar faoliyat yuritishmoqda shuningdek o'n nafar muallim xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan hammamizni yonimizda telefon kompyuter internet orqali misol masalalarni tez olib va tez ishlash imkoni bor kerak bo'lsa chiqara olmaydigan misol masalalarni internet orqali yechimini ham ko'rib olishi mumkin o'quvchi shu sababli o'quvchilar ongi o'qituvchilarnikidan ham o'zib boryapti faqatgina kuchli kuchli o'qituvchilar o'quvchilarga javob berib biladi agar bilimi sayoz o'qituvchilar qüçlər, o'quvchilarni oldida uyalib qolish ehtimoli kuchli endi har bir ustozni o'ziga yarasha uslubi o'rgatish nimasi bor o'shanga yarasha bizlar ham fanlardan o'zlashtirishimiz dars jarayonidi gaplarshimiz harakat qilishimiz shunga qarab o'zgartirib shunga moslashyapmiz endi ustozlar <laughs> ham bizaga xarakteristikamiz qanaqa qilib ishlashimizga qarab ular <laughs> ham bizaga moslashyapti qulog'imdan ketmas sira ustozimning ovozlari yuragimdan chiqmas sira mayin mayin sho'q sozlari esingizdan hech chiqmasin ustozlarning ovozlari aynan 2021 yilning maktab tarixida zarhal harflar bilan bitiladigan bo'ldi u qaytadan tug'ildi o'zining yangi bahoriga evrildi aynan shu kuni maktab yangi binosining nainki bino balki tamomila yangi qiyofasining el aro ochilish marosimi bo'ldi xabaringiz bor o'tgan yili matematika faniga alohida bir ustuvor yo'nalish sifatida belgilangan edi bu yil murojaatnomada fizika fanini ustuvorligini alohida prezidentimiz aytib o'tdilar bu ham fizika ham matematikani eng xorazm viloyatida tayanch maktabiga aylanishiga imkoniyati bor chunki mana hamma sharoiti bor ham undan tashqari buni potensiali juda yuqori ya'ni baza fundament kuchli bo'lgan bu maktabda va shu maktab ilmiy tomondan bilim berish jihatdan ta'lim sifati kuchli bo'lganini mana hozir sharoitlar yaratilgandan keyin o'ylaymizki haqiqatda o'sha prezidentimiz oldimizga qo'ygan katta vazifalar bor kelgusi yaxshi olimlar chiqadigan sharoit qilishimiz kerak degan mana man o'ylayman bu maktabda xudo xohlasa shu haqiqiy al xorazmiyni avlodlari yetishib chiqadi va xalqaro darajadagi mamlakatimizni obro'sini ko'tarishga o'zini hissasini qo'shishadi bir o'chgan chiroqning qaytadan yonishi bor oqqan daryo shaksiz qayta oqkusi shoir aytganidek bobolar shavkatiga boqib g'urur ila yashamoqning o'zi kamlik qilgani tomirdagi qonda kezayotgan o'sha shukuh o'sha ulug'vorlik o'sha sharafning qayta tirilmog'i uchun ko'p harakat qilinmoqda ekkan nihollarning meva bermog'i tayin bugun yangi o'zbekiston uchinchi renessans sari tashlangan qadamlarning asosiy mohiyati maqsad muddaosi ajdodlarga munosib avlod bo'lish ilm fanda yana dunyoni lol qoldirish zero buyuk allomalar izlari qolgan bu zaminda endi shunchaki yashab bo'lmaydi o'n besh <Sessizlik> deganda oy to'nar poychoqlaring ham toy bo'lar maysalar bug'doy bo'lar bug'doylaring shirmoy bo'lar menga qadim chinorlardan bir sas yetar shul sas mening ko'nglim oxir ser fayz yetar. menga dunyo kerak emas bir xas yetar ulug'laring yotgan aziz yerlaringdan yurtim menga zar kerakmas zarlaringdan